Japarov, sizdan so'ranish, bizni mahallamizga Tiyishmasin. Tiyishmasin. Biz дом ga o'tirolmaymiz. Biz chorvalik odammiz, kreditimiz ko'p. Eng kamimizda sakkiztadan bola bor. Bir qirg'icha suylamaganimizga sizdan so'ranam. Jon aka, bizni tinch qo'ysin. Biz ko'chmaymiz, o'zimizni joyimiz. 50 yildan beri shu yerga ota bobomiz yashab kelgan. Kvartiraga yasholmaymiz, biz chorvalik odammiz. Ikkita mol boqmasak yurolmaymiz. Bizni kreditimiz ko'p. Kreditni to'lolmayapmiz. Biz yer joyga o'rganib ketganmiz. Hurmatli Sadir Japarov, sizdan so'ranamiz. 2 asrdan beri shu yerda elim yashab keladi. Necha yildan beri bardig'i elni qaraganda bizni elimizni bola chaqasi lo'li xalqmiz. Bardig'i elni qaraganda bizni bola chaqamiz ko'proq. Har bir yoshimizga 5 tadan, 6 tadan bola bor. Biz shu yerda jaranimiz, Qirg'izistonni biz граждан imiz. Sadir Japarov, sizdan so'ranamiz. Мэр kelib bizga дом qurib beram deyapti. Biz дом ga yasholmaymiz. Bizni elimiz дом ga yasholmagan, bizga to'g'ri kelmaydi. Rosa yer kerak bo'lsa, ana urush yerlarimiz bor. Manasni jonida ham urush yerlarimiz bor. Shu yerdan yer olib дом qilatirgan bo'lsa, дом qilsin, детсад qilatirgan bo'lsa, детсад qilib bersin. Bizga tiyishmasin, biz ko'chmaymiz. Agar bizni rosa ko'chiratirgan bo'lsangiz, so'ranaman sizdan. Umringizni oxirigacha prezident bo'lib, bizga bosh bo'lib yuring. Siz bizni otamiz, siz qo'llab-quvvatlaysiz. Elni nomidan sizdan kechirim so'rayman. Bilmasdan bular chappak chalib ma'qullashibdir. Maktab, детсад deganda tushunmay qolgan bular. Bizni elimiz ko'pchiligi память i boshqa narsaga yetmaydi. O'qishni ham bilmaydi, suylashni ham bilmaydi. Bardig'i suylashni ham, o'qishni ham bilmaydi. Bizni hech kimga ziyanimiz tegmaydi. Necha yildan beri shu Atsnayda yashab kelamiz. Biz biron marta bir yerga borib жалоб qilganimiz yo'q, o'kingan yerimizda yo'q. Biz o'kinmaymiz, shu yashovimizga suyunamiz. Biznikilar, bizni lo'li xalqimizni kun topganni kun yeb keladi. Kun topganni kun yeydi. Bizni eli xalqimiz дом ga, kvartiraga, boshqa yerga borib yasholmaydi. Isiriq soladi, tarimba biz uyalmaymiz, aytamiz, isiriq soladi, tilanadi, temir tezakka yuradi. Bizni mamlakatga foydamiz tegyapti, ziyanimiz tegmayapti. Biz mayda millatmiz, kichkina aylimiz. Bizga tiyishmasin, o'tinib so'raymiz. Bizni shu yerimizga tiyishmay qo'yaversin. Ana soy bo'lsa soyda olsin. Аварийный yerlar bo'lsa olsin, снос qilgan yerlarini oldi. Bizga tiyishmasin. Biz o'tira, agar bizdan shu yerda olatirgan bo'lsa, bizni tinchligimizni buza turgan bo'lsa, kelib bizni bittadan otib ketaversin. Otib keyin. Chapardan to.